Farg'ona viloyati Churli tumani Shodlik ko'chasi 5 etajli domning 2-etajda joylashgan 3 xonali kvartiramiz sotiladi. Albatta bu videoni ko'plab yo'qdirib yurgan do'stlarga jo'natib qo'yishni iltimos qilamiz. Video boshida like tugmasini bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Narx-navosiga keladigan bo'lsak, 32 ming dollar narx aytishyapti. Albatta kelishiladigan holat bor. Bu kvartiramizda hech qanaqa krediti yo'q. 72 kvadratli kvartiramiz kattaligi 72 kvadrat. Sizlarga shu kvartiramizda qisqachagina video obzorni beramiz. Albatta kimga qiziq bo'lsa kelib realniy ko'zlari bilan ko'rib baraka qilishliklari mumkin. Sizlarga qisqachagina obzorni boshladik. Mana bu liftimiz. Liftdan kirganda, chiqqanda shundoqqina o'ng qo'l tarafda joylashgan kvartiramiz. Mana bu kirish qismi. Kirganimizda kattagina uzungina koridor va bu joyda bitta xonamiz mavjud. Bu joyni bir bolalar xonasi qiladigan bo'lsak, mana bu joyda oshxonamiz. Buni oldida bitta kattalar yotoqxonasi mavjud. Bu joyda umumiy sanuzelimiz mavjud bo'ladi. Ro'parada esa bitta mehmonxonamiz bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa kelib realniy ko'zlaring bilan ko'rib baraka qilishliklaring mumkin. Albatta bu joyimiz orientir oladigan bo'lsak, Asmo supermarketni shundoqqina oldidan kirganda chap qo'l tarafdagi 5 etajli domning 2-etajda joylashgan 3 xonali kvartiramiz. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hali bundan obzorlar qilib berishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.